Davom etamiz do'stlar. Hop, aytib o'tdimki, mana bu Asaka bankni Toshkentdagi filiali, bu esa Asaka bankni Andijondagi filiali. Hop, ikkalasi o'rtasida ikkita router bor, ya'ni routerlar, bu Toshkentda turgan router, bu Andijonda turgan router va bu yerda ikkalasi bir-biriga routerlar bog'lab beryapti. Xo'p, shu holatda biz hali o'rtada routerlarning maslahatchi protokollarini bilmaymiz. Lekin shu holatda ishlatishimiz uchun men nima komanda tersam, shu komandani terishlar kerak bo'ladi. Routerlar faqatgina o'zining qo'lini biladi, ya'ni router yonishi bilan o'zining qo'llaridan CDP degan Cisco Discovery protokol paketini chiqaradi. Bu faqat Cisco qurilmalarida ishlaydi. Cisco qurilmalarida yonidagi qurilmalarni haqida ma'lumotni olib kelish uchun chiqarilgan protokol. Bu protokol yordamida router o'zining qo'llarini haqida ma'lumotni oladi o'ziga. Ya'ni bu qo'limda mana bu CTV adresdagi tarmoq turibdi. Bu qo'limda mana bu CTV adresdagi tarmoq turibdi degan ma'lumotni shu protokol olib kelib beradi. Xo'p, buni ko'rishimiz uchun routing tablega kiradigan bo'lsak, mana ko'rib turganimizdek o'zining qo'llari haqida ma'lumot turibdi. Ya'ni bu yerda mening gigabit ethernet 01 qo'limda 10 10 10 0 tarmoq turibdi. Gigabit ethernet 00 qo'limda esa 192 168 10 tarmoq turibdi. Ya'ni CTV adres turibdi degan narsani router bilib oladi. Lekin routerimiz bilmaydiki, u boshqa tarmoqni, ya'ni o'zidan tashqari bo'lgan boshqa routerni qo'lidagi qaysi tarmoq turganini bila olmaydi. Agar bilganida mana shu routing tablida turgan bo'lardi. Ya'ni mening gigabit ethernet 01 qo'limda yana mana bu tarmoq ham bor degan narsani bilgan bo'lardi. Lekin u yo'q, hozir ko'rib turganimizdek. Endi agar mana bu kompyuter bilan aloqa, ya'ni xabar yubormoqchi bo'lsa, ikkala kompyuterni o'rtasida mana shu tablitsa yordamida xabar almashadi. Qachonki mana bu kompyuter routerga bu kompyuterga ma'lumot yubormoqchiman deb so'rov yuborganida, o'zining routing tableidan qidiradi mana shu CTV adres bormi yo'qmi. Agar yo'q bo'lsa, xabarni orqaga qaytib yuborib yuboradi. Buni mana misol uchun ko'rishimiz mumkin. Failed deb chiqyapti, ya'ni bu kompyuterdan bu kompyuterga ma'lumotni yubora olmayapti. Agar yubora olganida successful deb, ya'ni yuborildi deb yozuv chiqqan bo'lardi, lekin unaqa yozuv chiqmadi. Xo'p. Shu holatda endi qanday qilib bu kompyuterdan ikkinchi kompyuterga ma'lumotni yuborishimiz mumkin bo'ladi? Routerning ichiga kiramiz. Agar mana hozir enable deb yozishim kerak edi, lekin enable bo'lib qoldi, ya'ni l qolib ketdi. Shu holatda mana bunaqa yozuv chiqadi va hech qanaqa klavish bossangiz ham ishlamay qoladi. Shu holatda Ctrl Shift 6 ni bosish kerak bo'ladi. Shunda qatib qolgan holatdan chiqib ketiladi. Hop, enable yozdim. Endi bizga IP route degan komanda kerak bo'ladi. Ya'ni biz bu tarmoqqa chiqishimiz uchun IP route komandasini terishimiz kerak bo'ladi. IP route Xo'p. 172, mana bu setni adresini yozib qo'yaman. 172 16 1 0.
CTV adresi yoziladi. Hop. 255 255 255 0. Yana joy tashab, endi ikkinchi routerga kirish qo'lini IP adresini yozishimiz kerak bo'ladi. Bu yerga 10 10 11 ni qo'ygan bo'lsam, bu yerga 10 10 12 ni qo'yganman. Ya'ni 10 10 12. Saqlab olamiz. Write komandasi orqali exit qilib chiqib ketamiz. İkinci routerimizga ham xuddi shu komandani yozishimiz kerak, faqat mana bu qo'l uchun, ya'ni CTV adresi uchun. Enable IP route 192 192 yo'q. CTV adresini yozdik. Maskasini yozdik. Endi kirish qo'li. 10 10 11. Saqlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi mana bu tugmani bosadigan bo'lsak, vaqt tezroq o'tadi. Mana ko'rib turibsizlar, 32 33 bo'lib o'tayotgan bo'lsa. Chunki routerlar bir-biriga ma'lumot uzatib olishi kerak, ya'ni IP route yozilgandan keyin routerlar bir-biri bilan ma'lumot uzatib, o'zining qo'lidagi tarmoqlarini bir-biriga berish kerak bo'ladi va endi mana ko'ramiz routing table'da nima o'zgarish bo'ldi. Mana ko'rib turganimizdek, routing table'da 192.16.1.0 tarmog'i paydo bo'ldi. Ya'ni ikkinchi routerimizning qo'lidagi tarmoq ham hosil bo'ldi. Buni bizga IP route komandasi orqali hosil qildik. Endi Andijondagi Asaka banki bilan Toshkentdagi Asaka banki bemalol bir-biriga ma'lumot uzatishga mumkin bo'ladi. Buni hozir ko'ramiz. Mana successful deb yozib chiqdi. Ya'ni bu kompyuterdan ikkinchi Andijondagi o'sha bitta Asaka bankining filiallari bir-biri bilan bemalol xabar almashyapti. Xo'p, hozir shu joyda to'xtatib turamiz. Endi ICMP va IRP paketlarini farqini yana qisqacha qilib, yana bitta video qilib chiqaraman.